السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوش كيرسلا حرماتي هم كاسبيا هم كارلرمز. بقول يا أخي نيات بلان شوالك أجواب يعني لترمز بار. بقول جدا كتا أنجوما بول بدكار وأنجوما نجدا يا أخي لك لبار. ما نبغى أودت تيجا مختار جان وعليكم السلام سيزكا مرتجا سلام رستان جان سلام هم مega السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli hamkasplarımız, jüde tulkulalik bir yangiliyini var, doğrusu bir yangiliyini hazır. Ve hamkoremiz, avvalo, mana bu har odatdagi sırlarımızdan 161-sirde kelgan ekanmiz. Bu sırlar haqida siz suhbatlashib o'tamiz. Demak, 161-ci sır. Har kuni o'zingiz yoqtirmaydigan ikkita ishni bajaring. Demak, bu oyoq kiyimni tozalash, yoki siz orqali surib, kelayotgan hisobotni tayyorlash bo'yicha tayyorlash bo'lishi mumkin. Ya'ni bir qizga ishingiz orqaga surib kelyapsiz, ertaga deb kelyapsizda, shu yoqmayapti, shu ishini bajarishni qanday mayda ish bo'lmasin, ularni bajaring. Yaqin orada bu ishlaringizga unchalik yomon bo'lib ko'rinmaydi va bu orqali irodangiz mustahkam bo'ladi, unumdorligingiz oshadi. Demak, qanaqangi ish bizda bo'lishidan qat'iy nazar, bizga yoqadimi yoqmaydimi, albatta bu narsani qilishligimiz kerak. Shu bu insonni e'tiqodini mustahkamlashiga, irodani mustahkam bo'lishiga olgan taomillardan bittasi ekan. Demak, biz oddiy bir ish, masalan uyda ko'pchilik bu yerda asosan erkaklar bor ekan, aytamiz uydagilarga, ko'pchilik uyda ko'rganmiz, tuflini tozalab qo'y deydi. Yo'q, albatta Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan agar o'rnak oladigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kiyimlarni ham o'zi tikib olganlar. Hangi bir ayollarga ko'p ham o'zini qo'lida kada qilib ketish mumkin bo'lgan ishni qilib ketganlar. Shuning uchun kishini sarvar koinot deb ataymiz. Chunki bizda ko'pchilik shu sunnatga amal qilaman deb ko'p shunaqa harakat qildik. Bu o'zini ko'chada ko'rsatishadi, lekin uyga borganda ayollarga zulm qilib qo'yishadi. Ko'p ayollarimiz ham endi bir ayollardan bitta bor ekanlar, o'sha hurmat qilamiz. Ayollarni ayblatmaymiz, ayollar ham ko'p odatga kelganda shunaqangi bir narsalarga loqaydlik bildirib qo'yishadi. Bolalarga qarashda, uyroqda ishlarni qilishlikda, shunaqangi erinib yoki kattaroq bolani qilishi mumkin bo'lgan ishini maydaroq bolaga buyurib qo'yiladi. Albatta, bu holatlardan biz chetlashimiz kerak. Ummati Muhammad bo'ladigan bo'lsak, sunnatga amal qilmashadigan odamlar bo'lganimizdan keyin, albatta, biz shunaqangi nima deymiz, pastaroqqa ishlardan jirkinmasligimiz, undan erinmasligimiz va albatta maqomiga borib bajarib o'zimiz ham qilib keta oladigan holatga kelishimiz kerak. Bu bizni ayniqsa irodamizni mustahkamlar ekan va hamda bu faqat irodani mustahkamlabgina qolmasdan sizni albatta obro'yingiz oshiradi, hurmatingiz oshiradi. Insonlar oldidagi sizni ozmi ko'pmi hasirligi xor nima deymiz kamtarinligingiz bilinadida. Bu narsa bilan albatta inson ulug'lanib boradi hamisha. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sadaqa qilgan kishi dunyodagi eng insonlarni ahlisi bo'lsalar, o'sha kishi bilan jannatda birga bo'lishlikka nasib qiladigan insonlar birga aylanishi mumkin. 162-chi sirimiz: eng to'g'ri hordiq chiqarish yo'llarini toping. Haqiqiy baxtni siz orzu maqsadlaringiz, ular qanday bo'lishdan qat'iy nazar, shaxsiy, umumiy, kasbga oid va hokazo ro'yobga oshirishga his qilasiz. Qachonki siz orzularingiz sari yaqinlashayotganingizni sezganingizda o'zingizda cheksiz g'ayrat va quvvat sezasiz. Vaqtinchalik zavq beradigan mashg'ulotlar, masalan televizor ko'rish, ijtimoiy tarmoqlarda vaqtni isrof qilish demakdir. Dam olish zarur, ammo eng to'g'ri hordiq chiqarish yo'llarini toping va vaqtingizni maqsadingiz sari boshlaydigan ishlarga sarflang. Vaqt harakatda yariladi, uyquda emas. Demak, biz to'g'ri hordiq chiqara oladigan bo'lsak, ya'niki hordiq chiqarish vaqtimiz mana ko'pchilik ijtimoiy mana siyosiy jabhalarga kirib, siyosiy mana ijtimoiy tarmoqlarga kirib oladida har xil bir narsalarni qidirishlik bilan vaqtini o'tkazadi. Lekin mana shu joyda o'tirganlar ko'pi o'zimizda mana masterda turishibdi bu yoqda, mana Rustamjon, Bahodir, Dilaromxon qo'shildilar. Bu yerda Gulbahorxon bilan hammalari mana masterlarimiz. Mana Nadejda ertalabki nima suhbatlarimizni bu chiroyli olib boryaptilar. Prezentatsiya bo'yicha juda ajoyib ma'lumotlarni berib
biz hamkasılarımızla ancak ruhlandırıp talibeler bulmaktadır. Demek şu halatta biz sınav oluşturmamız gerekiyor ki, demek hakiki bağını siz arzu maksadınızdan kandı oluşturan katli nazar, şahsen umum bakta ait arzu zorlarına hoşçakalını hız kılasın. Yani siz olduğunuzu koyduğun maksadınız, astetlik bile bu röyakı çıkıp boradığınız olsa siz uzunuzu da bakta arzusuz kılasınız. Kaçın ki, zaht beradigan, mesela o'zingizni kasbingiz, hunaringiz, o'zingizni takomillashtirish yo'nalishi bo'yicha bir kasbda bo'lgan loyiqatingiz va qanchalik biz o'zingizdan bolalaringizga munosib meros qoldirishni istasangiz, kelajakda sizning nomingiz abadiylashishini istasangiz va albatta bizning islomiy yo'nalishda yo'l qurilishi bizning qilayotgan kasbimiz albatta sadaqa joriya kiradi. Albatta sadaqa joriya inson halokat hammamiz ham o'luvchimiz halokat bo'lgandan keyin inson vafot topgandan keyin qabrga albatta nur bo'lib turadigan amaliyotlardan bittasi. Ana narsani his qilgan holatda ijtimoiy tarmoqlarda sayr qilgan paytimizda u yoqda bir materiallarni qidirgan paytimizda albatta o'zimizga taalluqli bo'lgan materiallarni qidirsak, masalan darslarimiz bor, o'shanaqangi yo'nalishda pandemiya davrida mana karantin paytida juda ko'p darslarni o'tdik. Bundan tashqari qo'shimcha oldingi darslarimiz bor. O'sha o'zimiz mavzuimizga tegishli narsalarni qidirib, ruschani bilgan ruschasida, o'zbekcha ruschani bilmagan mana o'zbekchaga kirib, o'zbekcha savollarni berishsa, albatta javob chiqadi. Yoki bo'lmasa shundoq YouTube'ga kirib, mana taniydigan mana yozishi mumkin, albatta rasul desa, mana ma'ruzalarim hammasi chiqadi. Bundan ko'rib o'zimizga yarasha ana shu hordiq olish davrimizda ham mana shunaqa o'zimizni kasbimizdagi juda ko'plab Anatoliy Yuniskiyni savol javob mavzusi bor. Injener Yuniski degan saytga kirib, u yerdan juda ko'p ma'lumotlar olishimiz mumkin. Adres, masalan, manzil dasturlarini mana shunaqangi bir vizualizatsiya deymiz ruschasiga, shuni ko'z oldiga keltirish, kompyuter grafikasi orqali yuritilgan qanaqa ko'rinishi bo'lgan narsalarni tomosha qiladigan bo'lsak, albatta zavqqa to'lamiz, zavq shavqqa to'lgan holatda albatta kasbimizga bo'lgan, intilishimizga bo'lgan, maqsadimizga bo'lgan, yana ham bizni maqsadga bo'lgan ishtiyoqimiz ortib boradi. Xudo xohlasa, kelajakda bu ishlarni ham masalan juda oz muddatda qoldi. Mana bu sirlarni tugatib, bugun kamroq sizlarga tayyorlaganmiz. Menimcha 10-11 tayyorlangan, har kuni 20-dan o'tayotgandik. Bugun 10 darslarimiz o'tganimizdan keyin xudo xohlasa yangiliklarni aytamiz, juda ajoyib yangiliklarimiz bor. Ayniqsa shunaqangi bizni viloyatlarimizdan tashrif buyurgan xodimlarimizga bir ajoyib yangiligimiz bor, o'shani aytib o'tamiz. 1163 sir. Notanish islomni insonning ismini eslab qolish uchun maxsus odat. Fransuz hukmdori Napoleon III'da har bir uchrashgan notanish insonning ismini eslab qolish uchun maxsus odati bo'lgan. U har doim tanishayotganida 2-3 marotaba suhbatdoshining ismini so'ragan va ismlar uzunroq bo'ladigan bo'lsa ularni talaffuzini ham aytdirgan. Bu esa ismni takrorlanayotganidan xotiraga joylashishini ta'minlagan. Demak, Napoleon shunaqa bir odati bor ekan, insonlarning ismini eslab qolishlik. Buning uchun masalan suhbatdoshingiz bor, bizda ko'pchilik odat bor. Bir transportda ketayotgan bo'lsakmi yo bir uzoq masofaga borayotgan bo'lsakmi yo men o'tirib qolsak gaplashib ketaveramiz, sizni ismingiz nima edi, kasbingiz nima edi deb so'ramaymiz. Bu albatta biz jamoat transportida yurgan paytimizda ayni bizga muddao hozirgi kundagi til bandlik, tezlikni pastligi, yo'llar bunaqangi muammolar kelganda qanday shunaqa mavzu ochganimizdan keyin so'ng biz o'zimizni yo'nalishimiz Skyway haqida ma'lumot berishlik imkoniyati bo'ladi. Hammamiz ko'pchiligimiz albatta vizitka tayyorlab olishimiz kerak. Vizitkalarimizni berib kamdan kam kun qolyapti. Borgan sari kun kamayib bormoqda. Bu imkoniyatni ko'proq yaqinlarimizga, tanishlarimizga yetkazib borishga harakat qilishimiz kerak. Tanishib ismini 2-3 marta so'rashligimiz, mana shunaqa bo'lganda odatdan foydalanib ismini 2-3, 4, 5 ziyon qilmaydi. Ayniqsa o'tgan darslarimizni birda aytganmiz. İnsonni ismini aytib chaqirsangiz, u o'zi insonga eng yoqadigan tovush, har bir insonga yoqadigan bir tovush bor. O'sha tovush uning ismi. Ismini ko'proq aytib chaqiradigan bo'lsangiz, u albatta sizga nisbatan mehr uyg'onadi odamda.
Kim bu işten katli nazar? Sizde nispeten ismini köprak etkeniniz sayarı mehru oyganı bu arada. 2 minüt, 3 minüt, bir az günü 4 kadem, 5 kadem cahide hamura bulup etken takdirimizde ham ismini sonra kayta kayta ismini aytıp şöyle bir çoğalı muamele kaladığım basanız, elbette siz onu kalbide yol topluyorsunuz, kalbide yol topluyken derken sizi bunu kulakları sizin iştiş gibi şuan açılaydı. Kalbide yol topluyorsunuz adam ve kulağı bir açılmıyordu. Kaçan bir avvola kalbe yol açıladı, kim kulağa yol açıladı. 164. Sır, min yıllar devam edildi asosiy hayat felsefesi. Müslümanlar ve talip danışmanlar min yıllar devam edildi asosiy hayat felsefesini saklayıp geldiler. Kuşlu ruhiyat, adab, halallik ve doğrulik. Bu dört sıfat, dört sıfat orkali barca hürmet kıladığın kişi şahsge aylanasız. Kuvvetiniz ve itibarınızın şu sıfatlarını egallaşge kaletin. Demek, kişi rökat egesi boyuşluk ki, adab yok boyuşlukumuzda, hal orkulumuz ve doğru boyuşlukumuzda, harekat boyuşlukumuz gereken. Kaçan ki biz mevcut sıfatlarını biz mükemmel egallaydıran boyuşak bu kadimden, bu azali azaliyattan bu cüde katta ne mi desek böyle, insanını yükseklikte çıkardığın amirlik soplamadı. Bunu bana ait ütülüyordu, min yıllar dağında. Min maz, ondan kopan, milyarlar yıllar dağında da gözgenimizde hem doğru dönem bölerdi. Hatta elbette şu, bana şu uzunluğunuzu, insani sıfatlarınızı, diyanetinizi, imaninizi, halallik, doğru sözlük, ruham, tütük ve kuvvetlik ki erişik için elbette kuç ve kuvvet itibarlarımızı cemlep, şimdi sarf kılışlarımız gerek. Kaçan ki biz bana şu sıfatla bir yarış edemem olsak, elbette bize işte uçuyla hem bizde tavsiyonlar atkatta böyle de ve elbette etrafımızdaki mehribanlık çıkan adamlarımızdan biz hem mehrib görmemiz ve adab ahlak bilen biz müracaat koyduğum olsak, bizde her kanda adam hem adab ahlak bilen müracaat koyduğum ve bizlerle sohbetimiz, elbette kılıklı işimiz. Bizim işimiz fakat bana şu, aylanıp gülüp yani aylanıp gülüp şu, Skype'ye kalırken işimiz gelmiş, kalırken biznesimizde takaslıkımız sebebi. Bu, elbette insanın hayat mazmunu da aylansa, gelecek parmak buladı, yakışı buladı, kazanırken münasip miras kalırdı. Elbette, ötkenimizdeyken kabrimizde nur görüp duruyor. Bunu kayta kayta ayet işlerden çerçeveniz çünkü kalırken işimiz de acayip. Bu nasıl özümüzün muhabbetimizi hançelik kub versek, şunçelik bizim kasbimiz hanımızın muhabbet verildi. Bu dünyada, ütkünçü dünyada ne mi nasıl mesela şunça vakitleri ütti, köpçelik içimizdeki ölü başlığı insanlar var. Hem böyle hem elbette gelecekte bir neticeye erişilik. Doğan huzurluğu borganda belirli hayatta nümege sarkıldığında nasıl oldu, cevap verişlikke en doğru cevap topu barışlıkı hemen hayat patikolojinden davet edip kalanmış. 163. sır, öz özünü çekerlep koyadıkan hayallardan halas buluş. Yukarı çukurların zapt etişinizin halakıt bir uçu selbi ve öz özünü çekerlep koyadığı hayallardan halas buluşunun noyap usullerden biri bu akılını çaylık etiş meselesidir. Selbi hayaller gelirlerinde onun selbiyeliğini hız etken halde özünüzü çaylık etip onu icabiyesine almıştırın. Bu halatte siz özünüzü, bu halatte siz özünüzü, bu salbi hallerinin benim yengişki küçü yetmeydi, deyip, yok ki o şey hallerini sizi havas eti alırken başka vaziyette dikkatinizi karartken halde oradan halas bulun. Bu bilen siz köpçülüklerin bezorta kılıkçı bunda hayallerden halı buluz ve içinizden halı bilip hissini sezersiniz. Demek bu, bizimizi kaç aylık selvi fikir kerediğim bu sefer selvi fikirde çağırıp olmasınız gene. Oldun gibi misallerimizde ayet vodkamız ki, mesela basardan bir yenge üzülden, polizden üzüp gelinden badriyen hap geldiniz. Üyünüzde belki de kalıp salıp kalak koyduğundan badriyen var, şöylenen badriyen var. Şu yenge badriyen hap, başa şöylenen badriyen içine çıkıp koysanız, yani şöylenen bir kalene. Atrof muhitimiz, cemiyetimiz salbiylikten itibar bo'ladigan bo'lsa, biz ham borgan sari salbiylikka qarab ketib qolamiz. O'zimizni salbiylikdan chiqarish uchun mana shu hattoki xayolimizga, odamlar orasida salbiy fikrlovchi odamlardan uzoqroq bo'lishimiz kerak.
Albatta o'zimizni bunaqa muhitdan olib qochishga harakat qilishligimiz kerak. Bilib bilmay ilmi tanish bilish og'ziga kirib qolingansa salom alik qilgandan keyin meni zarur ishim bor edi. Biznesni odamlarga targ'ibot qilish usullaridan bittasi ishingiz qanday bo'lyapti deb ko'pchilik so'raydi. Zo'r bo'lyapti. Uzr, hozir mana shu ishim bo'yicha man bir joyga shoshilib ketayotgandim. Uzr, keyinroq sizdan gaplashaman deb ketishlik. Ana shu salbiylikdan o'zini qanchalik inson olib qochsa, ijobiylikka shunchalik yaqinlashib boraveradi. Bir hodisani hozir esimga tushib qoldi. Endi bu uzun voqealik, uni qisqagina qilib aytib beraman. Bir kishi juda yomon ishlarni ko'p qilib yurar ekan. Nima qilib yaxshi qilsam bo'larkan deb bir kishidan so'rabdi. Uni maslahatiga qoniqmabdi, uni o'ldirib qo'yibdi. Qisqasi, 96 odam o'ldirganman debdi. 97 odam o'ldirib bo'lsa, kechirish kechirmaslik haqida yaxshi ma'lumot bermagan, uni o'ldirgan, shunaqa qilib. Oxiri bir eng bir donishmand odamni oldiga borgandi va aytganki, falon joyda shunaqangi bir qishloq bor, o'sha joyda sen singani o'tmishida juda og'ir gunohlarni qilgan odamlar yashaydi. O'sha odamlarga borib qo'shiladigan bo'lsang, albatta seni ham Alloh gunohlaringni kechadi, mag'firat qiladi, jannatga seni dohil qiladi deb maslahat berganda u odam albatta o'sha qishloqqa borib, men ham o'sha qishloqdagi obidlarni, shunaqangi eshonlarni, sayrlarni guruhiga qo'shilib, bu yoqda men ham oxirgi umrimni, oxirgi kunlarini shunaqangi toat ibodatda o'tkazaman deb ketayotganda yo'lda vafot qilib qolibdi. Bu yerda bu odamda shunaqangi bir unda ijobiylikka, ya'ni o'sha o'zini o'zlashtirishlikka harakat bo'lib harakatga ketayotgan bo'lgan. Yo'lda endi ketayotgan paytida vafot qilgan paytda bir tomondan azob farishtalari, bir tomondan rahmat farishtalari kelishibdi. Ular endi talashib turgan paytlarda Alloh subhanahu va taolo hamma narsani bilguvchi zot Jabroil alayhissalomni jo'natib, bularning orasiga shunaqangi bir shoir hikmat bilan masalani yechimini qilib bering. Chunki bu inson yaxshilanish tomoniga ketayotgan edi. Niyati yaxshi bo'lishlik, niyati gunohlardan poklanish, niyati mani oliy nomini oliy qilishlik edi. Bunga bir usulni qilingki, shunda ayni bo'lib qolsin degan maslahat bilan Jabroil alayhissalomni jo'natgan ekan Alloh subhanahu taolo. U kishi kelib, farishtalarga talashgan farishtalarga nimaga talashib turibsizlar deganda, bu odam gunohkor edi. Tavba qishlog'iga yetib bormay o'lib qoldi. Biz azob farishtalarimiz, biz olib ketgani keldi deganda, rahmat farishtalari chiqar ekanki, yo'q, bu tavbalar gunohlardan tavba qilib, shuni tavba qishlog'ida umrini o'tkazgani ketayotgandi. Uni bo'lganda edi, bu borib tavba qilib, gunohlardan xoli bo'lib, Allohning rahmatiga erishgan bo'lardi deb turishgan holatlarni aytishganda, shunda Jabroil alayhissalom aytgan ekanlar, kelinglar, o'lchaymiz. Qaysi tomonga yaqin bo'lsa o'sha qolib ketasizlar. Bu domlani oldiga, ya'ni bunga yo'l ko'rsatgan odamni oldigacha bo'lgan masofa yaqinmi yoki bu qishloqqacha bo'lgan masofa yaqinmi? O'lchanglar deb ularni ikki yoqqa yo'lni o'lchatib yuborishgan paytda Alloh subhanahu taolo o'likni surib, ya'ni rahmat tomoniga o'likni joylab chizib qo'ygan ekan. Jibrilning orqali shuni surib chizib qo'ygan ekan. Rahmat tomoniga yaqin bo'lganligi uchun uni rahmatga erishgan bo'lgan ekan. Shuning uchun biz hamisha o'zimizni bezovta qiladigan salbiy narsalardan qanchalik qochaveradigan bo'lsak, qanchalik yaxshilikka intilaveradigan bo'lsak, albatta biz Alloh subhanahu va taolo manzilimizni, biror joyimizni rohat va rohat qilib, qilayotgan ishimizga samara berib, kuch quvvat berib, bizga yana ham bizni mehrimizni, o'zimizni kasbimizga ziyoda qilib va bu mehr orqali bizga keladigan ne'matlarni Alloh buyuk va ziyoda qilib beradi. 166-sir. Shaxsiy rivojlanishingizga ham alohida e'tibor qarating. Ish va oilangizdan tashqari shaxsiy rivojlanishingizga ham alohida e'tibor qarating va alohida vaqt ajrating. Ba'zilar uchun ertalab uy yaqinida o'yin o'ynayotgan bolalar taxminan 1 soat tomosha qilish yoki tashqarida sayr qilish erish tuyuladi. Biroq bu ketgan vaqt ancha samarali bo'ladi. Agar siz yaxshilikni his qilmasangiz, uni boshqalarga ham bera olmaysiz. Qancha siz sof dil, xursand va shukr bo'lmasangiz, shundagina yaratuvchan, sayr g'ayrat va faol bo'la olasiz. Bir vaqtlar o'sha sinardan va hozirgi kunda ham qo'llanib kelayotgan usuldir. Ya'ni shaxsiy rivojlanish. O'zimiz uchun ko'proq bizni shavq, g'ayrat va shavqqa sof dil bo'lishimizga, xursand va jo'shqin bo'lishimizga harakat qilishimiz kerak. Ana shu demak, o'yin o'ynayotgan bolalarga ozgina tomosha qilish, ularni kuzatib borishlik, ularni qilayotgan bolalarni har bittasini o'zida alohida qilib bo'ladi.
o'nta bo'lsa o'rni bor, 40 ta bo'lsa qilig'i boshqa degan gaplar bor biz askarlarimizdan qolgan. Demak o'shalarni kuzatib o'shalardan zavq olishimiz kerak ekan. Qachonki biz tashqaridan zavq ola olsak, boshqalardan zavq ola bilsak, undaylarga biz ham o'zimiz zavq, xursandchilik, shohshuhrat bera oladigan insonlar bo'lib yetishamiz. Qachonki biz o'zimizni qilayotgan harakatlarimizni yaxshilik tomonga, ijobiy tomonga rivojlantiradigan bo'lsak, shaxs sifatida o'zimiz ham rivojlanib boramiz. Rivojlanganimiz sari bizlarni albatta qilayotgan ishimizdan samara bo'ladi, bizlarga kelayotgan ne'matlar ziyoda bo'ladi. Bu ming yillab davomida kuzatilgan usullar ekan, bu bajarilgan, ko'pchilik tomonidan buni tadqiqot qilingan, tadbiqot qilingan, odamlarga buyurilgan, odamlar ya'ni nasldan naslgacha shunaqangi odobli, axloqli odamlardan genetika deymiz, nasl suradigan odatlardan bittasi bo'ladi. Qachonki biz o'zimizni shunday ruhiyatimizni poklab, farzandlarimizga, naslimizga odob tarbiyatni berib, yani ijobiy holatga keltirib, o'zimiz ham ijobiy holatga kelib, farzandlarimiz ham ijobiy holatga kelib kelgan farzandlar ham albatta genetika orqali, ya'niki irsiyat orqali surilib borib, albatta hamma avlodimiz, ajdodlarimiz albatta odobli, ahvoli, otangga rahmat deydi va farzandi bo'lib o'sishadi. 167-yil. 167-yil ko'proq o'qing, o'rganing, tabassum qiling va mehr bering. O'qish albatta nimani bo'lsa ham o'qishlik. O'qishlik bilan odamning zihni kuchayib boradi. O'qishda ko'p narsani o'qish mumkin. Tushunib tushunmagan narsalarni ham o'qish mumkin. Lekin o'sha tushunish o'qish natijasida o'tgan safar darslarimizda bittasida aytdik, biron bir o'zingizga yoqadigan sahifani olib, masalan ikki og'iz o'sha yoqda, masalan gazeta bo'lsin, kitob bo'lsin, bir jurnal bo'lsin yoki internetda o'tirgan paytingizda bir qanaqangi bir bunaqa chiroyli tekst chiqib qolgan, ilhom insonni rohatlantiradigan, ilhomlantiradigan narsa bo'lsa, uni albatta qayta qayta o'qishlik bilan yaxshi narsani o'qishlik bilan yaxshilik. Aytishadiku, qozonni yaqin bo'lsam qorasi qaytadi deyishadi. Yaxshi narsani o'qisangiz o'sha yaxshi narsa sizga ruhiyatingizga ta'sir qiladi. Siz u orqali butun olamni yana yordam noshor, beg'ubor, chorog'i ko'radigan bo'lasiz, tabassum qilib yuradigan bo'lsangiz albatta o'zingiz avvalo tabassumda insonda juda bir issiqlik paydo bo'ladi. Ko'rgan odam sizga mehr beradi. U siz qanchalik tabassum qilsangiz, ular ham sizga tabassum bilan javob qilishadi. Qanchalik siz mehr bersangiz, insonlar ham sizga mehribonlikni javob qaytarishadi. Ovozim yaxshi bo'lyaptimi? Indikator sal pastroq ovoz ko'rsatyapti, shuning uchun so'rab qo'yaman. Eshitish yaxshimi? Dilorom, menda qotyapti. Surat qotyapti, tasvir qotyapti, ovozchi. Ovoz eshitilishi. Baxtiyorjon yaxshi. Demak, yaxshi ekan. Sizda imkoningiz bo'lsa, balkim qaytib kirarsiz. Chiqib kirishingiz mumkin, shunda ham o'zgarish bo'ladi. Ba'zi bir internet kanallarga, noto'g'ri kanalga tushib qolgan bo'lsangiz, kanalingiz almashadi-da, yaxshiroq, tezroq, tezlik beradigan kanalga tushib qolishingiz mumkin. Chiqib kirib ko'ring, agar o'zgarish bo'lmagan bo'lsa. Chiqib ko'rganingizda o'zgarish katta bo'ladi. Xo'p, menda juda yaxshi. Rahmat, salomat bo'ling, boringizga shukr. Eslishni evedina. Spasibo, Nadejda, хорошо. А то я подумал, что у меня индикатор очень низко показывает. Подумал, что слышимость пропала. Это хорошо. Ассаламу алейкум, хурматли ханашлар. Ва алейкум ассалам. Саламат бин алхамдулла. Барыңызга шүкүр. Аллах умруңызды зыяда кылсын. 168-нчи сыр. Мунасабатларны яхшылаmoqчы болган 5 та шахс. Демак, бир ажайып нерсе. Бу ажайып нерсе бизге жүрөк керек мазуда. Juda ajoyib mavzu. Kelayotgan 6 oy ichida siz munosabatlarni yaxshilamoqchi bo'lgan 5 ta shaxsni tanlang. Ularni ismini yozib, aynan nima uchun shu shaxslar bilan munosabatingizni yaxshilamoqchi ekanligingizni, qanday va qaysi vaqt oralig'ida buni amalga oshirishingizni ham yozing.
Mesela şu 6 ayda bo'ladigan bo'lsak, 1-chi oyda birinchi shaxs bilan, 2-chi oyda ikkinchi shaxs bilan, o'sha vaqt ajratingda o'sha iloji bo'lsa nima deyishadi, mehr ko'zda deyishadi, borib ko'rishgan yaxshi-da. Borib ko'rishgan yaxshi. Ya'ni 5-ta o'sha shaxslaringizni masalan oldinroq qandaydir bir ginekodurat o'tgan odamlar bo'lsa, borib o'sha bilan uzr ma'zur qilib, o'shalar bilan ko'rishib, o'shalarni ko'ngliga yo'l topib ularda albatta o'zingizga nisbatan mehr uyg'ota olsangiz, bu sizni samarangiz bo'ladi. Bu usul ancha samarali hisoblanib, hayotingizni istalgan qismida, istalgan sohada sizga yaxshi natija bera oladi. Masalan, yaxshi ota yoki ona, do'st yoki fuqaro bo'lishga intiling. Yaqin insonlaringizga hurmat, minnatdorchilik bizde uzunluk kaldı, vay tasvir yok kaldı. Endiçe tasvir payda buldu mu? Ovasça. Uzunluk buldu internette, bizde zubros buldu. Biz internetten uzunluk kaldık, tarımaktan uzunluk kaldık. Tıklandı mı? Ha, yakşı. Hop, slaydımızı açılınca. Yakşı. Slaydımızı açılınca. Tezlik pastaya sabah zorla açılışı mümkün. Ne bak hoşa? Suhbatimizda kelgan joyimiz shunday ediki, 5 ta shaxsni keyingi 6 oy davomida munosabatlarni yaxshilash va ularga aloqani tiklash edi. Masalan, bu usul qanday bajarish mumkin? Demak, bir marta borib, bir marta ko'rishgan bilan ish bitmaydi. Demak, 5 oy davomida har oyni masalan, haftalab bo'lib qo'yasiz. Haftani boshida bir kishi bilan, haftani oxirida ikkinchi kishi bilan keyingi hafta yana bir kishi bilan, oxirida ikkinchi kishi bilan. Shuning singan 5 ta odamga masalan bir oy davomida har kim bilan uchrashib chiqishlik imkoniyat qilsa bo'ladi. Haftalab borgan taqdirimizda ba'zi bir oilada 5 hafta bo'ladi, ba'zi bir nimalarda shunaqa yakshanba kuni hisoblaydigan bo'lsak yoki bir dushanba va bir seshanba ma'lum bir kuni hisoblaydigan bo'lsak, ba'zi bir oilada o'sha kun 5 marta takrorlanadi, ba'zi bir oilada 4 marta takrorlanadi. Shuning uchun 6 oyda belgilandi, 6 oy ichida masalan haftasiga 4-tadan bo'lganda ham surilib borib o'sha 6 oyga boradi. Haftada bittadan odam bilan ko'rishib, masalan, har oyda bir kishi bilan yo 4 marta, kamida 3 marta yoki 5 marta ko'rish imkoniyati bo'ladi. Har bir o'zimiz tanishimiz bilan, o'sha mehribon do'stimiz bilan, demak, shu holatda qilib har 6 oyda 5-tadan odam bilan munosabatimizni tiklaydigan bo'lsak, albatta bu kelajagimiz uchun yaxshi. O'zimiz shu ham yaxshi. Ko'rishganda ham bir masalan baliq ovga daryoga borish mumkin. Yoki bir manzarali bog'roqda sayr qilib, piyoda sayr qilib suhbatlashib yurishlik mumkin. Odamyoroq bir chekkaroq joyda bo'lish mumkin. Shahar chetida bo'lish mumkin. Bunaqangi bir maroqli. Demak, slayd bormi sizda? Menda ochilmayapti. Baxtiyorjon, sizda ayt, sizda bor ekan. Menda ochilmayapti. Ochilsin-chi hozir? Menda 42% bo'ldi.
Men de oshirmagandan keyin men keyingi slaydga o'ta olmayman. Demak, bu suratni qolib ketgan ekan. Hozir ochib qoladi. Yaxshi, yaxshi. Rahmat, rahmatullah, rahmat. Baxtiyorjon, rahmat, rahmat. Xo'p. Slayd baribir men hali mavzuni tugatganim yo'q. To'g'rincha balki menda ham ochilib qolar. Nima xolasa. Demak, o'sha so'lim bir insonning kayfiyatini ko'taradigan holatlarda bo'lishligi albatta maqsadga muvofiq ekan. Hop, 52 foiz. Masalan, bir ikkita uzoq joyda yashaydigan do'stingiz bir uzoqroq joyda bo'lsa, siz bir uzoqroq joyda bir-biringizga iliqlik paydo bo'lishligi uchun bir o'rta masofaga kelishlik. Masalan, Baxtiyorjon Andijonda bo'lsalar, men Namanganda bo'ladigan bo'lsam, bir Baliqchida ko'rishlik, yo Chinobodda bir ko'rishlik, shunaqa ajoyib joylar bor. Baliqchida ham bir daraxtlar ekib qo'yilgan, archazor, so'lim joylar yurib, bundoq bo'lsa bo'ladigan joylar bor. Ana shu joylarga borib ko'rishligimiz. Yoki bo'lmasa, shunisiga yana bir boshqa sharoit holatlarda Andijon shahrida bir, Namangan shahrida bir qilib ko'rishib, shunaqa bir-birimizga iliqlikdan oshirib boradigan bo'lsak, albatta bu inson bir jozib, bu magnit maydoni borda insonda ham o'ziga yarasha maydon borda. Masalan, magnit temirga yaqinroq masofada tortishadi. Inson qancha uzoqda bo'lsa ham, masalan, aytgan bir iskalarimizda bir gap bor, ilgari shunaqangi bir sof dil, xushvaq, xushchaq, ilmlik, odoblik, axloqlik odamlar bo'lishgan ekanda, ular biror-bir kishini ko'rishadigan bo'lsa, eshitishar ekan. Qaniydi shu odam bir ko'rsamidi, qayin shu odam bir bilan ko'rishsamidi, deb eslashar ekan, 2-3 kun eslashar ekan. Ular tasavvur, Alloh subhanahu taolo shunaqangi bir chevarzotga ular bir-biri bilan ko'rishtirib qo'yar ekan. Ana shunda qanchalik bir-birimizga mehrimiz ziyoda bo'lsa, bir-birimizni qanchalik istaydigan bo'lsak, bir-birimizni qanchalik hurmatlaydigan bo'lsak, albatta atrofdagilar bizdagi bo'lgan bu munosabatni ko'rib, bu holatni ko'rib, ular ham albatta bizdan o'rnak olishadi. Ayniqsa farzandlarimiz, yaqinlarimizdagilar o'rnak olishadi. Hamma narsa jamoat bilan bo'ladi. Mehribon jamoatda bir-biriga bo'lgan qo'llab-quvvatlash, bir-biriga bo'lgan chambarchaslik kuchayib boradi. Biz hammamiz bitta jamoamiz. Komanda o'rchasiga aytganda. Masalan, mana futbol o'ynayotgan komandani ko'rasiz. Bitta odam o'zi borib hech qachon gol ura olmaydi. Yoki shunaqangi ko'pchilik qiladigan ishchi, eskilarimizdan qolgan gap bor-u. Masalan, aytsaydiki, bitta cho'pani bir kishiga bersang sindirib qo'yadi. 10tasini bersang sindira olmaydi. Tushunsinglar. Demak, qancha ko'p birlashsak, jipishlatsak, bizni hech kim sindira olmaydi. Biz faqat muvaffaqiyatga va muvaffaqiyatga erishamiz. 169-chi sir. Duo va e'tiqodning ulkan kuchini yodingizda saqlang. Ana, mavzu ochildi. Demak, eslashlik, duo qilishlik. Va aytib o'tdik oldingi mavzuimizda eslashgan ekan, bir-birlarini ko'rishgan ekan. G'oyibona duo albatta do'stingiz uchun qilingan g'oyibona duo albatta bu katta ne'mat, bu ulug' ne'mat. Alloh subhanahu taolo farishtalarga maqtanar ekanda, insoniyatni yarataman desam, sen inson yerda buzg'unchilik qiladi deganda insonlar. Qara, mana bandamni qara. Do'sti yonida bo'lmasa ham do'sti uchun shunaqangi bir duolar qilyapti. E'tiqodi menga bo'lgan juda katta ziyoda e'tiqodda turibdi bu. Duolarini men ijobat qilishligimni sezgan holatda menga iltijo duo qilyapti bu. Juda katta bir shunaqangi duoyimiz e'tiqodi o'lkan kuchini yodingizda saqlang deb qo'yibmiz. Mana demak bu juda katta kuchga ega ekanda bu. Masofani bilmaydi. Ya'ni o'sha magnitimizda, magnit ma'lum masofadan tortadi. Duoni masofasi yo'q. Dunyoni chekkasida, Amerikada bo'ladimi, Xitoyda bo'ladimi, qayda bo'lsa duo qilish kerak. Hozirgi kunda mana ko'pchiligimiz ijtimoiy tarmoqlarni ko'rasizlar. Bu albatta islom dini shunaqa narsaki, boshqa dinlarni yomonlashlikni taqiqlanadi. Rasul sollallohu alayhi vasallam boshqa dinlarni taqiqlab nima qilmanglar, so'kmanglar, boshqa dinlarga nisbatan bir qo'pol muomalada bo'lmanglar, chunki ular sizni diningizni va Allohni so'kishga
aks ta'sir qurishlikka boshlab qolishadi degan bir hadis bor. Shunga qaraydigan bo'lsak, albatta biz o'sha qanday xolasidan kim bo'lsa duo qilishlikda duoda katta sir bor-da. Aytganim, haligi siz birovga duo qilsangiz, Alloh sizni ham duo qilmagan narsangizni ham qabul qilib qo'yadi. Masalan, aytaylik, nimadir duo qilib so'rashingizdan ko'tarilib qolgan. So'ramagan shu narsangizni. Bir dedim shu narsa sizga muhayyo bo'lib qoladi. Ya, shu narsani so'rash, men doim duo qilardim, shu narsani so'ramagandim-a. Voy, Allohga qarang, bu narsani berdi ham menga deb shunaqangi bir to'qilib qolsangiz ketasiz o'zingizdan. Chunki siz boshqalarga yaxshi intilasangiz, Alloh sizga endi mag'lub so'raysiz. Faman yamal misqola zarratin khayra, faman yamal misqola zarratin sharra yara. Alhamdulillah. Allohning bir oyatlari shunaqangi bor ekan. Siz bir narsaga bir kishiga bitta yaxshi intilasangiz, u sizga ko'proq yaxshi edi. Alloh esa 10 karra, 100 karra, 1000 karra qilib berishlik qudratiga ega. Yoki biz kimga nima bir yaxshilikni ravo ko'rsak, albatta yaxshilik qaytajak. Va kimga bir yomonlikni ravo ko'rsak, yomonlik qaytajak. Shuning uchun biz doimiy duoda bo'lib, xayriyatda bo'lib, bir-birimizni olqishlab, bir-birimizga bo'lgan mehr muhabbatimizni ziyodalashligida ana shu duo ham bir vosita, bir vosita hisoblanadi. Bu ajoyib bir insonni ulug'lantiradigan, ya'niki Alloh subhanahu va taoloning bir oyatda borki, Ramazon aytadiki, inson qanchalik yaxshilanib borsa, qanchalik bir savob ishlar qiladigan bo'lsa, u farishtalardan o'tib ketadi deganlar. Qanchalik u qabih gunoh ishlar qiladigan bo'lsa, shaytonda battar tubanlashib ketadi deganlar. Shuning uchun biz hamesha duoda bo'lishligimiz e'tiqodimizni mustahkamlaydi deganlar. 177-70 sir. Vincent Paolo'ning disklari. Vincent Paolo, Paolo'ning ijobiy fikrlash kuchi. The Power of Positive Thinking nomli 6-ta diskini sotib olib, takror va takror eshiting. U uzoq vaqtli, samarali hamda qoniqarli hayot kechirish uchun yaratilgan usullar majmuasidan iborat. Demak, ana shuni mana nomini ko'rdik, yozib olsak bitta qog'ozga, menimcha bu onlayn holatda ham bor. Bizda oldinroq yozilgan, lekin men internetdan yozib olgandim shu narsani. Qizil ko'rsa topiladi. Shu kiritib shuni qilsangiz, alohida-alohida boblar bo'ladi, va alohida boblarni alohida siz o'zingiz moslamangizga yoki telefoningizni xotirasi kattaroq bo'lsa telefonga yoki kompyuterda bo'lsangiz kompyuterga yozib olib, buni qayta-qayta ishlashlik albatta buni biz taklif qilamiz. Bu yaxshi usul, yaxshi narsa. 171-sir. Maxsus cho'ntak kundalik daftarchasi. Hayotingizni tartibga solish, kerakli uchrashuvlar vaqtini eslatib turish hamda rejalaringiz bir tekstda ketishi uchun maxsus cho'ntak kundalik daftaringizni xarid qiling. Ularni ular unchalik qimmat emas. Demak, bu yondaftar bo'lishligi albatta ba'zi shunaqa holat bo'ladi. Biz ko'p odamlar bilan ishlaganimiz uchun mana Baxtiyorjonning bir ajoyib gapi bor, menga yoqadi, ko'p joyda gapiraman. Hammangiz kabinetni ochib, login parolni olib, pulingizni solib, kalitini, seyfga pulni solib, kalitini bizga berib ketasizlar. Kelishadi. Men pul to'lagandim bir vaqtlar deydi. Ha, xo'p. Kimsiz? Ha, falonchiman. Pochtangiz qanaqa? Pochtasini bilmaydi odamlar. Shunchalik ham odamlar bo'ladi. Yondaftarga uni yozish kerak albatta. Bu narsa doim turishi kerak. Mana masalan, yaqinda bir hodisa bo'ldi. USDT degan Tezer degan pul birligi bor, blokchaynda turadigan. Bir kishi yonda telefonida shunaqangi bir nima bor? Nima deymiz? Onlayn kundalik bor, daftar. O'sha yerga yozganda login parolni yozib, uni o'chirib tashlash qarori deb kelmaganda, buni bitta qog'ozga yozolmagan, u yerda bo'lgan bo'lib, buni bir qancha pulini o'g'lab qo'yishgan. Ochiq qolganligi uchun kuk, ya'ni kash ochiq qolgan paytida boshqa odam ham siz ustalaringizga, siz telefoningizga, kompyuteringizga ulanish imkoniyati bor. Shuning uchun hech qachon bir shunaqangi narsalarni ochiq test bilan bir ochiq joyda yozib qo'ymasligimiz kerak. Yoki mana masalan internetdan foydalanadigan ko'p ishlar qiladigan odamlarimizda kanallarimiz bor yoki Excel'da, Docfile'da internetni shunaqangi yaratib o'shoda bir ba'zi bir narsalarni yozib, xotirlaydigan narsalarimiz bor. O'sha qachonlarga hech qachon bunaqangi narsani qo'ymasligimiz kerak.
U bizi xususiy maxsus sirimiz. U bizi kelajagimiz borlig'imiz. Ishini qulplab, kalitdan o'sha qulp o'zida qoldirib ketmaysiz-ku. Shuni singari bu yondaqtarchangizda ma'lum bir ma'lumotni yozishdan ortib bo'lish kerak. Logon parollarimiz bo'lish kerak. Bu yerda kerak shunaqangi bir uchrashuvga borishligimiz. Mana aytdik, iloji bo'lsa keyingi 6 oyda 5ta do'stingiz bilan munosabatingiz yaqinlashtiring dedik. O'shani yozib qo'yamiz yondaqtarimizga. Mana bu xatni bo'lishi bilan, keyin xat bo'lishi bilan, keyin xat bo'lishi bilan navbat-navbat ko'rishlik shunaqangi narsalarni yoki bir eslatmalar bo'ladi. Masalan, ko'pchilik mana bugun bo'ladigan webinarlarimizni unutib qo'yadi. Yoki har hafta biz shu narsani har nimada, masalan, dushanba kuni kechki paytda esga solamiz. Webinar boshlanishidan oldin esga solamiz. Ko'p marta eslatamiz, lekin baribir eslash qilib qolaveradi. Shuning uchun daftarga yozib qo'ysa, bu dinlik telefonim bir nima, yondaqtar turchi cho'ntadi, bu yaxshi narsa. Buni doimiy o'zimizni rejalarimizga yozib borishimiz mumkin daftarchamizga. Shunda albatta bizga anchalik hayotimizni tartibga solib olamiz shu bilan. Arzimagan bir yozuv, chizuv, bitta qog'oz, bitta qalam bilan hayotimiz tartibli bo'ladi. Shu o'rinda mana bitta narsani aytmoqchiman. Mana bu narsani men atayin internetdan oldim, menga yoqdi. Yoqqan tomoni qarang. U o'z kasbini sevadi. O'zini qilayotgan ishidan maroq oladi. Unga atrofidagilar nima deyishligi, nima qilishligini farqi yo'q. Xuddi menga poyezdingiz uchtimi deb mahalladagi bitta ikkita qari odamlar shunaqangi, men o'z manimcha yosh emasman, kulishadi-da. Oxiri men ham aytaman deb, shu 6 yil 7 yilda, barchada 6 yildan chidab kelyapman-da. Poyezdingiz uchtimi deb qo'yishadi. Poyezdingiz uchtimi deb qo'yishadi. Asabim bu sifatda bir kunda poyezd uch ko'rib ko'rganmisan, jinni debman-da. Bittasin. O'shandan beri men bilan teskari. Ko'rdingizmi, yomon gap qilmagan bo'lmaydi-da. O'zi majbur qiladi, lekin baribir endi sizdan xafa bo'lib yuradi. Shuning uchun bu odamni qarang. Kasbiga shunchalik mehr muhabbati borligidan pianinasini tagiga g'aldiroq qilib, o'rtaga maydon o'tasiga olib qo'yib, cholib o'tiribdi-da. Kimdir tinglayapti, kimdir tomosha qilyapti, kimdir yoniga kelyapti, kimdir ketyapti. Bizda ana shunaqangi chet elda bu mana ajoyib bir narsa, odamlar so'z erkinligi, xohish erkinligi degan narsalar bor. Ana men chiqib olsam, cholsam bo'larmikin, bu darmikin deb xayolga bormaydi-da. Sizni bizni ishimiz bu pianino cholishdan ham zo'r narsa-yu. Xohlagan joyda gapirishga arziydi mana ish-ku bizni biznesimiz. Nima uchun men shu slaydni menga yoqib ko'rib qoldim, yoqib bu narsani suratga olib, tashab, sizlar bilan bir mahamlashay, ko'rishay. Biz qilayotgan ishimizdan hech qachon uyalmasligimiz kerak. Bizni ishimiz halol ish. Bo'lajak uchun shuni bir eslatma tariqasida, bir ko'ngil ko'tarish natijasi tariqasida shunaqa qilib qo'ydim. Savollar bormi? O'tirilgan mavzu bo'yicha savollar bormi? Savollar bo'lsa, marhamat, marhamat, marhamat. Xo'p. Savol yo'q. Demak, yangilikka o'tamiz. Yangilik shundan iboratki, hamma viloyatlarda viloyat rahbarligi konkurs e'lon qilamiz. Namanganga, Andijonga, Farg'onaga, Buxoroga, Samarqandga hamkasblarimiz bo'lsa, Surxondaryo, Jizzax, barcha mamlakatlar va mamlakatimiz barcha nimalarida ruxsat berildi kompaniya tomonidan region rahbarlarini tayinlash. Region rahbarlikka loyiq konkurs e'lon qilamiz. Albatta, region rahbarligi yaxshi narsa, ajoyib narsa, zo'r narsa. Kim shu narsaga tortib ketaman desa, albatta bu bepul emas, puli bor, buni mukofotlari bor, har xil yo'llari bor. Alohida chatimizda
kim şu narsaga o'zida iqtidor borligini aytsa, kamchiligini to'g'rilashlikka biz yordam beramiz. Haftada bir kun onlayn alohida o'sha region rahbarlari uchun alohida o'qish tashkil qilamiz. Shart-sharoitlar bilan shartnomalarni beramiz. Shartnomalarni o'qib, o'rganib, imzo chekkandan keyin region rahbarligiga biz obuchenie o'tkazamiz. Obuchenie men o'tkazaman. Xohlagan odamlarga masalan ruscha temalarni beramiz. Xohlagan odamlarga o'zbekchasida gapiramiz. Va holanki mana shu barcha viloyatlarimiz markazlarida, viloyatimizda, regionlarimizda. Undan tashqari katta strukturasi bor, liderlarimiz bor. Strukturasida 200-lab, 300-lab odamlari bor, shunaqangi bir liderlarimiz, masterlarimiz bor. Bu strukturasi katta bo'lsa, albatta ko'p deganda lider bo'ladi-da, yoki master bo'ladi. Strukturasi katta kishilarni ham region rahbarligiga tayinlaymiz. Masalan, aytaylik region deganda shahar uchakasidan region bo'ladi. Mana masalan bizda Davlatobod tumani tashkil qilindi, u ham bir region. Toshbuloq bor, u ham bir region. Qaysi regionda bo'lishdan qat'iy nazar, qaysida o'zining strukturasida odamlar yaqin atrofida va norindami bo'ladigan bo'lsa, hammalariga region rahbarligini albatta shartnomalarni beramiz, shartnomalarga imzo chekib, rahbarlik qilishlari va kompaniyamiz rivojlanishida o'z hissalarini qo'shishlari mumkin. Undan tashqari yana bir zo'r yangilik. Hozir ikkita kompaniya IPO'ga chiqishga hujjatlarni tayyorlab boryapti. Ikkita kompaniyamizni IPO'ga olib chiqadi. Bunga harakat bor, harakat ketib turibdi. 15-chi etap yakunlanishidan ham qat'iy nazar dividend berilishi kutilmoqda. Tezroq ko'proq odamlarimizga yetkazaylik, ko'proq foydalanib qolaylik. Bundan tashqari yana bir ajoyib yangiligimiz 75 plus degan dasturimiz bor edi. 75 yoshdan o'tgan odamlarni ulushlarini qaytarib kompaniya sotib olayotgan edi. Bular to'g'risida, bular hammasi to'g'risida maxsus o'qish tashkil qilamiz. Hammaga bitta-bitta tushuntirishga mana vaqtim, imkoniyatim yo'q. Region rahbarlarini tanlaganimizdan keyin, saylaganimizdan keyin, shartnomalarga imzo chekishgandan so'ng darslarimizni olib boramiz. Qolgan konfidensial, ya'niki hammaga aytib bo'lmaydigan ma'lumotlar bor, region rahbarlariga yetkazamiz. Region rahbarlaridan bu haqida tushuntirish xatlarini olamiz. Ovoza qilmaslik to'g'risida bo'lsa shartnomada region nima deydi? Shartnoma emas. Ilgari biz davrimizda shartnoma bilan lozimda qolmas. Regionlarda ish samaradorligini oshirish bo'yicha bo'limlar deymiz. Bo'limlarni koordinatsiya qilishlik degan sulh degan bir qog'ozga imzo chekamiz. Munosabat tez kunda qoladi. Undan tashqari mana kelayotgan melodiy yili tugashligiga 2021 yil boshlanishligiga kompaniyani shunaqangi suvenir sovg'alari, flashkalari, ruchkalari, yondaftarlari shunaqangi bir komplekt qilingan katta komplektlar 25-30 dollar atrofida, kichkina komplektlar 15-20 dollar atrofida. Katta komplektni, kichkina komplektni orasidagi tafovut bitta flashkada 16 GB'lik flashka komplektga qo'shilgan. Bu yoq biroz qo'yaman deb juda vaqt tig'iz bo'lganligi uchun ishlarim ko'p bo'lgani uchun o'sha rasm ololmadim. Bu ma'lumotni yaqinda tayyorgarlik qilayotgan paytimda tugadi bizni mana rahmatullohni xabarlari bor. Zitlovni xabarlari bor. Bugungi biz regional rahbarlar, ya'ni pravleniya a'zolarini yig'ilishi 5 soatga qarab ketib qoldi. Shuning uchun men ba'zi bir tayyorgarlikni qila olmadim. Ana shu narsadan sovg'alarni olish imkoniyati bor. Har kim o'zini kabinetdan buyurishi mumkin, lekin bitta yaxshi tomoni borki, har kim o'zini kabinetdan buyurtma berganda katta komplektga 35 dollardan to'laydi va undan tashqari dastavkaga pul to'laydi. Biz yig'ilishgan, uyushgan holatda uzog'i mana shu hafta oxirigacha jamlanishib, chatlarda yozib, kimga qancha kerakligini bilib, katta komplekt, ya'niki 20 tadan ortiq komplekt bo'ladigan bo'lsa, o'shanda 10 ta katta paket, 10 ta kichkina paket bo'lishi mumkin. Ana shu ruchka imino kompaniyaning brend ruchkalari, brend sumkalari, brend yondaftarlari, brend flashkalari bo'ladi. 20 tadan ko'p komplekt bo'ladigan bo'lsa, bu arzonroq tushadi. Va jo'natishga umuman pul to'lanmaydi.
Alohida alohida biz zakaz beradigan bo'lsak, menimcha xatni o'zi 10 dollar, buyum 30 dollar bilan buyurtma qabul qilinsa kerak. Lekin biz jamlashib bir joyga hammamiz bu ro'yxatni men jo'nataman, nechta kerakligini biz bilib olsak, bitta adresga hammasini yuboramiz. Juda katta miqdordagini olib kelib, biz bu yerda buyurtma berganlarga tarqatishimiz mumkin. Shunaqa yangiliklar. Asosiy etap turibdi biz oldimizda hozir. Xudo xolasa katta etap oldimizda turibdi. Endi buni mukammal ayta olmayman. Ammo lekin juda xursandchilik bo'ladi xolada. Juda katta xursandchilik bo'ladi. Inshaalloh. Ularni masalan ba'zi bir 15-20% regional rahbarlarga aytishimiz mumkin. Va ular ham o'zlari bir qandaydir holatda to'liq aytmagan holatlarda ham ozmi ko'pmi ya'niki o'sha maxfiylik degan joyda bo'ladi. O'sha joyga imzo chekkan odamlarga aytiladi, chunki u sir saqlashni bilish kerak. Bu kompaniya obro'si, ba'zi bir ma'lumotlar bor. Javobgarligini sezmagan odamlarga aytib bo'lmaydigan gaplar bor. Har xil bo'lar bo'lmas gaplar tarqab ketib qolishligi mumkin. Ba'zi bir gapni to'g'ri yetkazish mumkin, ba'zi bir gapni xulosada to'g'ri qabul qilish mumkin, ba'zi bir xulosani noto'g'ri qabul qilish mumkin. Ba'zi bir holatlarda oldingi bizda sinovdan o'tkazilgan holatlar bor. Muddatini atmasdan bir yangilikni aytsangiz, birinchi chislaga bo'lar ekan, yangilikka bo'lar ekan degan gaplar tarqab ketgan. Shuning uchun ba'zi bir nimalarni muddatsiz aytishga majbur bo'linadi. Lo'qola shunaqa ajoyib yangiliklarimiz bor. En zor yangilik Marino Gorka'da 1,5 kilometrlik birinci adresli proyekt işe düşüyordu. Bunu şahsen Minsky uzunun fayda pülden kurgan horizontal lift deyimiz. Vertikal emas, lift singen kabine kılıngan. O Marino Gorka'daki işte markazdan 1,5 kilometre uzunluğunda balık olaydıgan kol var. O şey oralıkı katlaydıgan birinci adres proyekt Minsky'nin uzunluğu kabalıdı. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Savollar bo'lsa, fikrlar bo'lsa, marhamat.